Bo'lib o'tishi ma'lum bo'ldi. Hozir men Ganhua Kinwon mehmonxonasi yonida turibman. Ular barcha mehmonlarni qabul qilishgan. Chorshanba kungi sammit shu yerda bo'lib o'tadi. Ma'lumotlar ro'yxatidan menga uning raqamini olib bera olasanmi? Uni raqamini nima qilasiz? Unga bugun kelishini aytgandim, lekin bugun kelmadi. Unga biror narsa sabab bo'lgan bo'lsa-chi? 운명 앞에 서 있어 깨지 못할 꿈이었을까 Salom. Ha, salom. Siz Shin Sifan xonimmisiz? Ha, bu men. Kim bilan gaplashyapman? Men shifokoringizman. Aytganlarimga amal qilyapsizmi? Men juda band edim. Bugun borishga vaqt topilmadi. Ha. Let me cry. 딱 하루 돌아갈 수 있다면 그날로 나 살 수 있다면 널 아프게 한 말.